O'rtoq, yaxshimisan? Bu konditsionerlarni yoqib mazax qilayotgan ekansanda, qayerga ketyapting? E, Sergeli ketyapman, ozgina tishim bor edi. Mani ham olib ket, birga borib kelamiz. Bo'ldi, bo'ldi, o'tir, ketdik. O'zi 200 ming pulim bor, yo'lda u bir narsa olib berganda boshni qotiraman ya. Bo'ldi, o'rtoq, menga to'rtta sigaret olib bersang bo'ldi. Bo'ldi, ketdik. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, Hofiz qo'shig'in. O'rtoq, shunda chetda to'xta, to'rtta sigaret olaylik shunda. 5 ming sigaret berib. Rahmat. Kun ham isib ketdi, go'ja ichadigan havo botidi. Umid qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang. Chanqadi odam, bitta suv ichaylik. Faqat без gaz olgan. Yoningda o'zim bo'laman. Yonimda qol deb yig'lama, yig'lama, muhabbat, yig'lama, yoningda. Jigar, bitta hot dog yer bor, qorong'i ketdi. O'rtoq, havoni to'xta, zo'r shashlikxona bor. Ikkita ikkita yeb olamiz. Yig'lama. Qaytib ko'zimga umuman ko'rinmasan. Sponsor. A few moments later. Assalomu alaykum. Bugun число nechi, aka?